Mana bugun Oriflame komandamizda yil sarhisobi, bir yil qilgan mehnatlarimizni sarhisob qilish uchun bugun hammamiz shu chiroyli koshonaga yig'ildik. Komandamizga 2026-yilda o'zimizga o'xshagan shijoatli shogirdlar kelsin. Soat millari. Hayot. Tadbirkor ayollarimiz safi ko'paysin. Yillar to'ldiradi umr daftari. 2026-yilda hammaga ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. Va yoki ro'yo. Oddiy uy bekalari eng kamida manga o'xshagan Oriflame go'zal malikasiga aylanishsin. Yana odimlaydi soat millari. Biznesimda 2025-yil omadli va muvaffaqiyatli yil bo'ldi. Yillar to'ldiradi umr daftarin. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Yangi yil.